Dunyoda uxlashni yaxshi ko'rmaydigan odam bo'lmasa kerak. Lekin tush ko'rish ilm-fan paydo bo'lganidan boshlab olimlarni qiziqtirib kelgan soha bo'lishiga qaramay, uning sir-asrorlari hali ham oxirgacha o'rganilmagan. Siz uyqu to'g'risida nimalarni bilasiz? Salom do'stlar, bugungi videomizda tush to'g'risida eng qiziqarli faktlarni ko'rib o'tamiz. Bo'lmasa, ketdik. Odam umrining 3dan 1 qismi, ya'ni 25 yilga yaqini uyquda o'tadi. Ayollar erkaklarga qaraganda deyarli 2 marta ko'proq to'yib uxlamaslikdan aziyat chekishadi. Ota-onalar oilada yangi inson dunyoga kelganining dastlabki 2 yilida 6 oyga yaqin tungi to'liq uyqudan judo bo'lishadi. Uyqusiz o'tkazilgan 5 tundan keyin spirtli ichimliklarning organizmga ta'siri 2 barobar oshadi. Yurak xastaliklari, semirish, diabet uyqusizlik bilan bog'liq. Muntazam ravishda tungi soat 12 va 3 orasida uyg'onib ketuvchi odamlar tez vazn to'plash haqida isbotlanmagan gipotezlar mavjud. Tushingiz notanish odamlar bilan to'la ekanligini sezgan bo'lsangiz kerak. Aslini olganda tushingizda ko'rgan hamma odamlarning haqiqiy hayotda hech bo'lmasa bir marta ko'rgan bo'lasiz. Tadqiqotlarga ko'ra, rangli televideniya paydo bo'lganidan boshlab rangli tush ko'ruvchilar soni ancha oshgan. Surunkali uyquga to'ymaslikdan aziyat chekuvchi kishilar, bir sutkada 4 soatdan ko'p bo'lmagan yoki haddan tashqari ko'p uxlaydigan kishilar kutilmaganda o'lishga moyil bo'ladilar. Uzoq vaqt davomida chekkan va keyin bu zararli odatni tashlagan kishilarning ta'kidlashicha, ularning tushi ancha yorqinlashgan bo'ladi. Yo'l transport nazorati organlarining statistik ma'lumotlariga qaraganda, charchash va uyquga to'ymaslik avtohalokatlarning eng keng tarqalgan sabablari hisoblanadi. Eng uzoq vaqt uyqusizlikning rekordi 18 kun 21 soat va 40 daqiqa hisoblanadi. Rekord qo'yuvchi odam gallyutsinatsiya, paranoya, ko'rishning yomonlashishi, gapirish muammolari, diqqatni to'play olmaslik va xotiraning pasayishi to'g'risida aytib bergan. Olimlar tomonidan o'tkazilgan tajribalar davomida aniqlanishicha, tushni ko'k yoki zangori tuslar ko'ruvchi odamning hayotida hammasi yaxshi va o'z o'rnida bo'lar ekan. Agar tush qizil rangda bo'lsa, bu haroratning keskin oshishi yoki qandaydir kasalliklar belgisi bo'lishi mumkin. Qora rang esa odamning yaqin vaqtlar asabiylashganligi haqida bildirishi mumkin. Siz tush haqida qanday qiziqarli faktlarni bilasiz? Bu haqda bemalol izohda qoldirishingiz mumkin. Videomiz nihoyasiga yetdi. Keyingi videolarda ko'rishguncha omon bo'ling.